Ali. Endi bizni boshqa tashlab ketmamaylimi? Tashlab ketsang seni o'ldiraman. Tintak voy. Ali. Ali. Men yaxshiman. Yaxshiman, yaxshiman. Ke, o'zingga ke. Nima bo'ldi? Bo'ldi, Azat. Ke, ke shu yerga o'tir. Yaxshiman. Men yaxshiman. O'g'lim bilan ozroq gaplashaman, agar ruxsat bersang. O'g'lim bilan ozroq gaplashaman. Ha? Ali, yaxshimisan? Iltimos, nimadir de. O'g'lim bilan ozroq erkakchasiga gaplashamiz. Xo'pmi? O'g'lim, bugun senga juda muhim nimadir demoqchiman. Bugun senga ismingni qanday qo'yganimizni aytib beraman. To'rt oy oldin. Sen tug'ilgancha dadang hammasini yo'q qildi. Lekin o'sha paytlar dadangni dushmanlari bor edi, o'g'lim. Dadang ularni juda qo'rqitgandi. Hammasi qayoqqa qochishni bilmay qolgandi. 3 oy vaqting bor, Jengiz. 3 oy bu yerda bo'lmayman. Yetadimi? Sen bu işte en yaxşısı emas mı sen? Unda emas mı ayt? Şunaqa. Unda emas. Ezel senden bu nomni oldi. Nomsiz odamni nima deyishadi bilasanmi? Umuman hech kim. Bildingmi? Demek sen hech kimsan. Umuman hech kim. Qaytar. Men umuman hech kim emasman. Hamma narsaga o'zing xo'jayinsan. Unga ham 3 oy vaqting bor. Agar 3 oydan so'ng qaytganimda hali ham tirik bo'lishsa, yonimga qanday kelgan bo'lsang shunday ketasan. Yonimga kelganingda kim eding? Hech kim. Kelganingda kim eding? Hech kim. Kelganimda hech kim emasdim. Shunday ketmayman. Shunday ketmayman. Bilaman. Kenan. Nima qilyapsiz, Kenan? Qani, o'zingni ko'rsat. Baqir, chaqir. Unga ham qo'rqayotganingni ko'rsat. Eshikni oching, Kenan. Men sizga nima qildim? Ha? Men ham nazdingizda hech kimmanmi? Menga qolsa seni birga olib ketardim, Eshan. Men bilan keta olasanmi? O'zim ham shunday o'ylagandim. Lekin jon, ering bilan seni oyog'ingga tushov solayotgan eski hayoting. Yo men bilan ketib nima kerak bo'lsa shuni qil. Yo shu yerda qolib ketishimni tomosha qil. Qani, hayda. Lekin ketgan faqat u emasdi.
Tog'a. Tog'a, burchakka qisdim. Ularni ushladim. Tog'a, yo'ldan qoching. Hali vaqt bor, jiyan. Endi yaxshiroq berkinishadi. Endi yaxshiroq qo'riqlashadi. Endi yaxshiroq hujum qilishadi. Endi u hushyor jiyan. Hozir emas. Hozir tog'a, hozir. Hali erta jiyan. Endi Kenan har yerdan seni qidiradi. Har soyada seni ko'radi. Seni yo'qliging uni ichidan kemiradi jiyan. Arvohdek yurishing uni barbod qiladi. Hozir tugaydi. Hozir. Hozir emas jiyan. Senda bo'lmagan bir narsa bor. Avval shuni olishing kerak. Avval shuni olishing kerak. Ol. To'g'ri tog'a. Azel? Uka, yana bir marta shunaqa g'oyib bo'lsang bilib qo'y, seni ham sulolangni ham qayoqqa ketyapsan? Bitta ishim bor aka, shuni hal qilishim kerak. Qanaqasiga? Temuz nima bo'ladi? Kenancha? Shuning uchun ketyapman siz ham. Biz nima qilamiz? Meni kuting. Nima qilayotganimni yaxshi bilaman. Ha, aka. Orqada sizga sovg'a qoldirdim. Ulgurmasam o'zingiz berasiz. Shoshma, unda Kenan nima bo'ladi? Qayoqqa ulgurmasang? Okey jonim, hali necha oy bor, ha? Aynan o'sha kuni o'g'lim. Dadang qo'lida seni beshigi bilan bu urushda birinchi marta yolg'iz qoldi. Yo'q, unchalik ham yolg'iz emasdi. Tinimsiz janjallar ichida bizni ham ajoyib kunlarimiz bo'ldi. Ajoyib. Lekin sanoqli kunlar. Uyg'ondingmi? Salom, men Tefikman. Qisqasi Tefo. O'yinchoq o'ynaysanmi? Seni isming nima? Lekin gapira olasan, to'g'rimi? Qani, menga nimadir de. Qornim och.
Tefo, bolanı gapirtirdin mi? Ha, gapirtirdim. Kuymoqiyman deyapti. Men bola haqida nima ham tushunardim, aka? Usiz ham bolani o'zi juda g'alati ekan. Nimani kutganding, ukajon, Temmuzni bolasi? Yaxshi, hozir unga nima qilaman? Quymoq. Keyin darro yonimga kel, kech qolyapmiz. Bo'pti, hozir boraman. Tefo. Ezel ham uchib ketdi. Qayoqqa? Bilmayman. Bu yangi model bilan uncha dardlashmayapti. Qisqasi ketdi. Tefo. Labbay aka. Yana o'zimiz qoldik. Bu qanaqasi? Hamma narsa tugayapti. Hamma ketyapti. Yana faqat ikkimiz qolyapmiz. Nima deysan, Tefo? Hal qilamiz aka. Bolaga quymoq pishirib ber. Sen shu yerda o'tira tur, hozir quymoq tayyorlab kelaman, xo'pmi? Alo? Ha, salom. Vaqt topib ko'rishamizmi? Bo'pti. Men ozroq ishim bor, keyin chiqaman. Nimadir gaping bormi? Bor. Sen nima desang ham olib boraman. Senda menga kerakli nimadir bormi? Bor albatta. Odamni sog'intirib qo'yding, Shebo. Endi o'zingga keldingmi? Keldim, Jingo. Pushaymon bo'lib yig'lash, ko'z yosh to'kishlar. Yo'q endi, to'g'rimi? Demak, tomoningni tanlading. Tanladim. Isbotla. Olmaysizmi? O'shandan beri telefonlar tinmayapti. Ha, ko'ngil so'rashmoqchi. Ha, ko'ngil so'rashmoqchi. Alo. Rahmat. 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 Og'ayni, bo'ldi, rahmat. Hammamiz qattiq xafa bo'ldik, lekin men nima qilishim mumkin? Gapni kalta qil. Ha, bo'ldi. Buning uchun qo'ng'iroq qilmagan bo'lsang, muammo yo'q, go'shakni qo'yamiz. Shu bilan tugaydi. Ha. U yerni bilaman. Qarzing qancha? Qachonga? Bo'pti. Bo'pti, ko'ramiz, bo'pti. To'g'ri, tog'ani hammamiz yaxshi ko'rardik. Bo'ldi, bo'ldi-da, ko'raman. Go'shakni qo'y, bo'ldi. Hozir o'zingni bir yo'qlik qilaman, attang qilib qolasan. Tog'a, tog'a deb jag'imiz tinmasdi. Bu odam shunchaki mashhur emas ekan. Holdingga o'xshab oxiri yo'q ko'rinadi. Endi sizda holding ham bormi? Sen bo'lsa mudira bo'lasan. Yana aytingchi. Sen meni o'ng qo'limsan, Tefo. Men ishonadigan yagona odamsan. Bu ish boshqa ish. Yonimda bo'lasanmi?
Ha, aka, avvalgidek. Avvalgidek emas, defo. Ha, holding. Yo'q, holding emas. Oila deyapman. Meni oilam bor. Farzandli bo'laman. Avvalgidek emas, defo. Sen bilan men ajralmasmiz. Bu boshqa. Lekin bular boshqa, uka. Tushundim, aka. Yo'q, sen to'liq tushunmading. Oldin qandaydir xato qilsak, ishkal chiqarsak, sen bilan men qochib qolardik. Lekin hozir qandaydir xato qilsang, ishonchingni yo'qotsang, sevaman va hokazo deb yosh bolalik qilsang, bundan avval qilganingdek, kasriga meni oilam qoladi. Meni oilamga nimadir bo'lsa, tushundim aka. Boshqa xato qilmayman. Ezel. Ezel Kenan ortadan ketibdi. Qayerda ekanligini hech kim bilmaydi. Menga Ezel kerak, shoshilinch. Defo bilan Alini bersam-chi? Ezelni topguningcha ularni hal qilasan. Ularni hal qilsang, Ezelni o'zi paydo bo'ladi. Davom etchi, bu yaxshi ketyapsan. Temuzni bolasi bizda qolgan. Hech narsa demadi. Agar xohlasang, qochishiga yordam beraman. Defo doim menga tashlab ketyapti. Ajoyib. Barakalla. Senga ko'p narsani o'rgatibman. Bu hali hammasi emas. Yana bitta rejam bor. O'ta xoyillarchami? Qani edi meni rejam bo'lsa deydigan narsami? Shunday. Telefonni ham, Alini ham senga tezroq topshirishimni xohlaysanmi? Xohlaysan albatta. Muhimi bu juda oson. Ularga xiyonat qilganimni oldindan tushunib qolishsa-chi? Ajoyib. Shabnam, meni lol qoldiryapsan. Meni sodda deb o'ylama, Jingo. Masalan, sen bilan uchrashgan kunimiz meni poylab kelishsa? Endi bu shaxsiy masala. Boshqa odamga topshirishmaydi. Ikkovi keladi. Kelib bizni ko'rishadi. Qo'lingdan keladimi? Qilib bo'ldim. Shib. Tinchlan, Jango. O'tir, ustli qahvangni ich. Abba. Xavotir olma, mendan kutayotgan javobing bor edi-ku, shuning uchun keldim. Qanaqa javob? Eslataman. Lekin avval gapimni takrorla. Yutqazdim. Bu yerdan xo'p demasdan chiqadigan bo'lsang, bundan keyingi hayoting. Yo'q, men unaqa qilmayman. Men nima qilaman, Tifo? Nima qilardingiz? Ovloq joyda otib tashlaysiz. Ha. Ajengo. Yutqazdim. Yopiq. Ayt, Jango, ayt. Aytmasang, boshingga nimalar tushishini bilasan. Chort kesar Ali seni yengdi. Temmuzni dami ichida. Kenan qochib ketdi. Londa qilib aytgandi. Seni dog'da qoldirdik. Ha. Endi tan olgalvars. Chort kesar Ali meni yengdi. Bu shaharning egasi u. Yonida TFO. Bu shaharni eng yuqorisiga u chiqdi. Bo'l, ayt. Aytmayman. TFO. Unda ovloq joyga olib bor. Bo'pti, yengildim. Yengildim. Yengildim, bo'pti. Ali meni boplab ketdi de. Jiddiy aytyapsanmi? Yashashni xohlaysanmi? Bundan keyin hamma
o'z yo'lidan ketishini xohlaysanmi? Unda ayt, Jengo, ayt. Ali meni boplab ketdi. Bu shahar endi Aliniki. Bu shahar endi Aliniki. Qo'ysang-chi. Bo'pti, endi ket. O'g'ling bilan vidolashib ol deb qo'yib yuboryapman. Rahimdilman, ukam. Otaman endi. Buni tushunaman. Lekin shu xolos. Bor do'stlaringga ayt. Murosa qilmoqchi edinglarmi? Senlarga murosani ko'rsatib qo'yaman. Birinchi buyrug'im ham shu. Birinchi ko'rgan joyingizda ablahlarni otib tashlang. Barakalla Shebo. Lekin gap shundaki, senga ham hech qachon ishonmayman. Endi sen ham daf bo'lib ketsang juda xursand bo'lardim. Yo'q, xursand bo'lmaysiz aka. Nega ekan? Chunki menga eslatdingiz-ku, bundan keyin xato qilmaymiz. Boshqa xato qilmaymiz, Defom. Endi men ham sizni ogohlantirib qo'yay. Bundan keyin Shabnamga gapirish, uni koyish, ko'chaga haydash yo'q. Ha. Ajoyib ekan. Nega? Shunga? Yo, bunisi ortiqcha. Nima, qachon, nima bo'lyapti? Ha, aka. Vay. Shabnam. Labbay boshliq. Yana suvdan quruq chiqding, Shebo. Tabriklayman. Xullas, Tefo amaking bilan oxirgi ishimizga o'sha kuni chiqdik, o'g'lim. Qiziq. Uyda ekansan. Nimani o'tkazib yubordim? Bir narsani qidirayapman. Mendan so'rasang bo'lardi. Sen Kenan bilan yuribsan. Men shu yerda vaqt o'tkazyapman. Xayolimga kelmagach qarab ko'ray dedim. Shuncha yil turmush qildik. Birorta xat, birorta surat, birorta kino chiptasi. Yana kim bilsin, birorta sovg'a, kiyim-kechak, biror lahza. Sendan hech narsa saqlab qo'ymabman. Nima aloqasi bor? Nega mendan istaklarni qidiryapsan endi? Yana meni tashlab ketyapsan. Yo'q. To'g'ri, lekin hech qayoqqa ketmayapman. Uncha aqlliyam emassan. Nega sendan shuncha payt voz kecha olmadim? Faqat chiroyli bo'lganing uchunmi? Bilmayman. Voz kecha olmagan sensan. O'zing ayt. Yo'q, sen topasan. Sen ham topasan, o'ylab ko'r. O'yla. Faqat teskari o'yla. Teskari. Masalan, biz 13 yildan beri bir oilamiz. Sen meni biror narsamni ham saqlab qo'ymading. Hamonki meni shunchalar yaxshi ko'rmas eding, nega tashlab ketmading? Nega sen ketmading?
O'zim aytaman. Voz kecha olmagan faqat men emasman. Sen ham mendan voz kecha olmaysan. Seni nimangdan voz kecha olmas ekanman. Bunga chiroyli javobim bor, lekin undan ham muhimrog'ini aytay. Seni bu hayotdagi eng katta o'ljangman. Chunki nima qilsang ham har doim seni sevaman. Shunaqa ahmoq yana qayerda bor? Ket, boshqasi bilan uchrash. Kel, men shu yerdaman. Kimdir xafa qilsa shu yerdaman. Jahling chiqsa shu yerdaman. Aqldan olsang shu yerdaman. Nima desang shu yerdaman. Seni har qanaqasiga sevaman. Kim voz kechadi mendan? Albatta voz kecha olmaysan, ishon. Albatta keta olmaysan. Yolg'onmi? To'g'ri, lekin endi. Endi yo'q. O'zing voz kechmasang ham men to'ydim. Hammangizdan to'ydim. Birortangiz bilan ishim yo'q endi. Hech narsa bilan ishim yo'q. Men bilan ajrashmoqchimisan, a? Eshan? Ajrash. Ha. Yana bir gap. Eshan, daf bo'lib ket. Oh, hayriyat. Cengiz Atay. Hayırlı gün efendim. Seni oting nima? Tifo. Ali aka. Aralashmay tur. Sendan so'rayapman. Oting nima? Temu senga kim bo'ladi? Dadangmi? Yo'q, kim unga tegardi? O'g'li emassan. Kimisan unda? Bol! Gapir! Gapirmayapti Ali aka. Qani, bu yoqqa kelchi. To'xta, shabo. Voy, biram g'alatisizlar, ey. Mushtakkina bola, tinch qo'yinglar uni. Qani men bilan yurchi? Bora qol. Nima? Sen bundan qo'rqyapsanmi? Yo'q, nega qo'rqaman? Mushtak bola. O'zi shiringina ekan. Aka, qarashi boshqacha buni. Ba'zan kechasi uyg'onib ketyapman. Ko'zlari doim ochiq uxlab ketgan. Senga ye, quyon yurak. Qo'yib bersangiz, uni o'zim gapirtiraman. Bo'lmaydi. Qo'l tekizmaymiz. Ezel aka menga topshirib ketdi. U siz ham gapirsa, Shabnamga aytardi aka. Uni yaxshi ko'radi. Natija qani? Natija yo'q. Unga ham gapirmayapti. Nima qilamiz unda? Temuzni malayini boqib yuramizmi endi? To'g'ri. To'g'ri, bundan hech narsa chiqmaydi, ko'rinib turibdi. Lekin ushlab turganimiz ma'qul. Balki Temuz olib ketganiklar, Esel bekorga shunday qilmagandir. Xo'p, mayli, sen eshikka bitta odam qo'y. Yo'q, o'z ishimni o'zim qilaman. Uf, Esel, uf, qaysi eshikka kirding, nimani paydasan, qani edi bilsam. Qani yur, bugun ulug' kun. Dadang o'sha kuni bobongni o'rnini egallayotgandi, o'g'lim. Kim desang, hammasi o'sha yerda edi. Hamma uzun stol atrofida to'plangandi. Hammasi dadang qo'lini siqib, unga sodiqligini aytish uchun kutayotgandi.
Taqir kerim edi. Ha? Doğru mu? O yerde Mufid bor edi. Nima qilyapti endi? Nafaqaga chiqib ketdi aka. Endi biz bormiz, rozi bo'lsangiz. Biz bilan bo'lsang, bizdansan og'ayna. Ke. Kechagi masala hal bo'ldimi? Hal bo'ldi, ha. Ye, yaxshi, yaxshi. Tilqat olish esingdan chiqmasin. Hammasi xatlab bo'ldi. Beylar, endi nima qilyapsan? Yashab yuribmiz. Bugun kech qaytaman. Beylar. Avvalo hammangiz xush kelibsiz. Kirmoqchi bo'lgan har kim uchun bizning eshigimiz ochiq. Lekin bu yerda noto'g'ri ish qilgan bo'lsa, albatta o'zingiz ham bilasiz. Chiqmoqchi bo'lganlarga o'sha eshik yopiladi. Mendan o'qimishliroq og'alar, mendan jasurroq otalar o'z davrida shu kursida o'tirdi. Meni ulardan ortiqcha joyim yo'q, kamchiligim bor. Lekin men o'sha kamchilikni shunday to'ldirdim. Menda ikkita o'rniga to'rtta ko'z bor. İkta o'rniga to'rtta qo'lim bor. Aqlim yetmayapti deb ikkita kallam bor. Nega? Chunki men shu kursida o'tirar ekanman. Meni kamchiligimni to'ldirib turadigan arslondek ukam bor. Tefo. Tefo. Men kim bo'lsam, bundan buyon u ham shu. Tog'a uchun, do'stlar. Tog'a uchun. Endi hammasi joyida bo'ladi. Menga ham shunaqa tuyulyapti. Hali birgalikda ko'p ishlar qilamiz. Albatta. Hali ko'p ish qilamiz. Rahmat aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin ko'rgulikni qara, hech kim meni biror marta shunaqa tanishtirmadi. Aynan o'sha kuni. Aynan o'sha kuni o'g'lim. Shuncha dard, shuncha tashvishu yo'qotish ichida yomondan yomon bir vaqtda bizni ajoyib kunlarimiz boshlandi. To'xta, to'xta, to'xtasang-chi. To'rt yoshimdan beri ichkilik ichmayman. Qayoqqa? Marokashdan ishga taklif oldim. Bu yerda qolmaysanmi? 14 yoshimdan beri shapaloq yeyman, Jengiz. Yaxshi bahona. Men nima qilishimni so'ramaysanmi? Yo'q. Bir kun avval senga sirni ochaman. Bitta sherigim bolam bilan tahdid qildi. Bosh dushmanim meni dog'da qoldirdi.
boshlig'im qayoqqadir berkindi. Shu kungacha hech qayerda nomi chiqmagan cho'rtkesar Ali degan bitta betayin Istanbulda o'zicha mafiya bo'ldi. Meni damim chiqmay qoldi. Ha, yana xotinim men bilan ajrashyapti. Men bo'lsa yutqazmayman deb turibman. Seni otib tashlaymi? Xohlaysanmi? Tekinga ishlamaysan-ku. Men uchun pul beradigan odam ham chiqmaydi. Siz bilan ishlash juda maroqli edi. Ishimiz hali tugamadi. Nega tugatmoqchi ekanligingga bog'liq. Kenandan jahling chiqqani uchunmi? Yo Ezel bilan quroldosh do'stlarini bir yoqli qila olmaymiz debmi? Nima farqi bor? Ikkinchisini hal qiladigan rejim borligi uchun katta farq bor. Quloq sol. Ezel hozir Kenan iziga tushgan, to'g'rimi? Tog'i o'ldi. Endi kim qoldi? Ali. Yo'q. Yo'q. Endi Tefo qolyapti. Tefoni boshiga baxt qush qo'ndi. Endi Alini o'ng qo'li bo'ldi. Birga yuksalishadi. Tefo katta odam bo'ladi, hamma yoqda dovruq qozonadi. Nima qilish kerak bilasanmi? Temmuz. Xuddi sendek. Senga o'xshab o'ylash kerak bo'ladi. Bosh qotirish kerak. Qaror chiqarish kerak. Odamlarini boshqarish kerak bo'ladi. Qo'liga pul tushadi. Taltayib ketadi. Xato qiladi. Tefo hozir yutdim deb o'ylayapti, lekin Tefo'ga o'xshaganlar oxirida doim yutqazadi, Temmuz. O'zi hali bilmaydi. Lekin Tefo'ning hayotida ro'y bergan eng ajoyib voqea uni tamom qiladi. Doim eng yuqoridan boshladik. Lekin bu odamlardan eng pastdagisini yo'q qilsang, hammasi qulaydi. Tefo'dan Aliga, Alidan Ezelga. Sadoqatlari ularni o'limi bo'ladi. Hech kimga, aslo hech kimga ortiqcha ko'ngil qo'ymaysan, Temmuz. Hammadan voz kechishing mumkin. Ular voz kechmaydi. Hammasi qulayotib, boshqa kimnidir jardan chetga uloqtiradi. Tefo'dan foydalanib, hammasini ovlaymiz. Bo'ladi. Ularda bitta omonatim bor. Nima qilamiz? Kutamiz. Kutamiz. Tefo cho'qqida ekanligida bir zavqlanib olsin. Senda o'sha yoqimtoy bolani rasmi bormi? Tefo. Tefo making. O'sha kundan keyin yangi hayot boshladi. Har doim qiladigan ishi ko'zini katta ochib, hamma narsani ikir-chikirigacha aniqlash edi. Tefo bu ishni dondirib qo'yardi. Ba'zan esa ishi hech narsa qilmay joyida turishdan iborat edi. Lekin ishlar yiriklashayotgandi. Ish soatlari cho'zilayotgandi. Har kun ko'proq charchardik. Har kun ko'proq pul ishlab topardik.
Tefo jondosh, tefo do'st. Uni gaplariga ishonish oson. Lekin endi uning aqliga ishonadigan vaqt kelganda. Tefo, men mashinada bo'laman. Qanaqasiga? O'zing hal qilasan uka, mashinada bo'laman. Hormang. Salom. Meni chortga saralik jo'natdi. Men bilan yuring. Orxan? Tefo aka. Bu yerda nima bo'lyapti? Avval o'tirib ol. U bizning odamimiz. Shu ahvolga siz soldingizmi? Qani o'tir og'ayni. Endi ishimiz janjal chiqarish emas, unga yo'l qo'ymaslik edi. Tefoni ham o'rganadigan vaqt kelgandi. Ali do'stimiz yo'qmi? Ishi ko'pmi? Bu manzarani u ko'rmasidan avval men ko'rganim yaxshiroq bo'ldi. Do'stimizni jo'natib yuboraylik, keyin gaplashamiz. Do'stimiz shu yerda qoladi. U siz ham gaplashadigan gapimiz ko'p emas. Berna! Dada! Ovozingni o'chir qizim. Seni odamning ish yuzasidan kelib ketayotib galereyada meni qizimni ko'rib qolgan. Shunchaki ko'rib qolmagan, keyin nima qilgan seningcha? Dada, men uni yaxshi ko'raman. Jabal, tegmang unga. Aka, shaytonga hay bering, avval gaplashib olaylik. Nima deyotganimni eshitmayapsanmi? Seni odamning meni qizimga avtobusda ushladik. Seni odamning nima qilasan? Aka, avval sen odaming, seni nomusing, meni qizim, meni nomusim. Shunday emasmi, ha? Shunday. Aka. Albatta shunday. Nima qilasan? Oy, qanaqa odamlar sizlar, ha? Surbetmisizlar? Aka, ozroq. Hali meni nomusimdan judo qilmoqchimisan, ha? Qo'lingga qurolim. O'zing tozalagani kelmagan bo'lsang, hammangizni o'zim tozalayman. Qo'limdan keladi. Balki kelmas. Lekin nomusim bilan o'laman. Tozala. Aks holda juda ko'p qon to'kiladi. Juda ko'p. Bilib qo'y. Sen tozalamasang, ikkalasini ham otib tashlayman. O'z qizimni ham otib tashlayman. Mana bu odamingni ham. Dada. Menga qarang. Bernaga aybi yo'q. Bernaga qo'l tekkizmang. Meni otib tashlang. Meni oting! Dada! Dada! Aka! Aka! Aka, men avval shamollab kelishim kerak. Endi nima qilaman?
Şunday? Yok. Oy tövbe. Bu bola tüşmagur judayam qiziq ekan. Shebo. Senden hozir bir narsa so'ramoqchiman. Meni bitta do'stim sevganiga uylanibdi. Juda yaxshi. Ha, yaxshi, lekin dadasi ko'nmayapti. Shu yerdanmisan, hoy. Devo, u yerda nima bo'lyapti? Hech gap yo'q. Yo'q. Hozir men dadasiga chiqyapman. Hozir Shabnam, men dadasi xudo, endi nima qilaman? Nima qilyapman o'zi? Devo, nega qo'rqib ketdim? Qanaqasiga mayli dedim. Devo, ayt, u yerda nima bo'lyapti? Yo'q, Shabnam, yo'q. Mendan chiqmaydi. Birorta odam yonimga kelyapti. Shunaqa bo'ladi, deyapti. Men tog'ani ko'ryapman, ezelni ko'ryapman, boshimni likkilatib mayli bo'ladi, deyapman. Hozir qayerdasan? Hojatxonadaman. Hojatxonadaman, Shabnam. Hozirgi ahvolimni ko'rsang, mendan uyalarding. Rostdan uyalib ketarding, Shabnam. Meni xayolimga hech narsa kelmayapti. Ha, meni rejam qanday? Meni rejam shu. Chiqib ularni olib tashlayman, bolani olib ketaman. Najot rejam shu. Tefu. Kellam qursin. Shabnam, kellam qursin. Tefu, sen meni qutqaradigan odamsan. Ha. Unaqa dema. Sen meni qutqaradigan odamsan, Tefu. Meni, Tefu. Jengizni qo'lidan. Alini qo'lidan. Temuzni qo'lidan. Qora doridan. Endi qo'lingdan hech narsa kelmayaptimi? Kelmayapti. Shabnam, hammasi seni sevganim uchun bo'lmasa. Kelmayapsan. Sen meni qutqaradigan odamsan. Sen Izelni, Azatni, Alini. Sen tufayli yashayapmiz. Nima, meni tushunmayapsanmi? Tushunmayapman. Sen hammamizni qutqargan odamsan. U yerda qutqarishing kerak bo'lgan odam bormi? Bor. O'sha odamning omadi bor ekan. Chunki bu hayotda uni kimdir qutqarib qolsa ham, tajribamdan bilaman, aynan sensan. Shabnam. Yana nimaga gapiryapsan? Bor, qutqar. Keyin esa uyga qaytib kel. Bolaga ovqat qilaverib, mendan qaylashidi kelyapti. Shebo. Men ham seni juda sevaman. Ay. Qizni olib ket. Shh. Nima qilyapsan? Sevishganlarni qutqaryapman. Hamyoningiz. Nima? Hamyoningizni bering. Kamiga meni talaysanmi? Dasmoya. Rahmat aka. İstanbul'ga kelmaylar. Xo'p aka. Ha. Ko'jayliga ham bormang. Xo'p bo'ladi aka. Bekot. Qani, o'tiring. Hech kim o'lmaydi, Rizo aka. Sizning dardingiz qiz yon nomus emas. Sen kimsan? Nomus uchun o'z singlisini o'ldirgan ablaqlardan bittasiman. Sizning dardingiz? Tepaga yangi odam kelibdi. Bir sinab ko'ray. Qaddi balanmi bundoq ko'ray. Hech bo'lmasa nomusdan gap ochib uni o'ldirishim mumkin, shuni bilay. U meni qizim. Sizning qizingizni ham. Odamimni ham jonini qutqardim. Meni ishim shu. Ko'jayli tovoni nima? Mashina ishida sizga ozroq imtiyoz berishmi? Nomusni bozorga solsa bo'ladi deb o'ylayapsanmi? Bo'lmaydimi? Ona do'li tomonda
O'g'irlangan mashinalar bizni qo'ldan o'tadi. Gaplashaman. Gaplashaman. Shu xolosmi? Bizning gaplar yerda qolmaydi albatta. Qana besh tashlang. Shuni deb ko'p pul yo'qotding, lekin Tefomaking qanday qilgan bo'lsa ham, shu olamda ham top-toza qoldi. Bu bola juda qizishib ketdi, menimcha tayyor. Tushunarli, mendan xabar kuting. Hozir kayfiyating yaxshiligida Jon bilan ikimiz haqida gaplashib olamizmi? Ajrashayotganimizni birga aytamiz, sekin tushuntiramiz. Ha, yo'q, yo'q. Qanaqasiga yo'q. Keyin aytaylik, xafa bo'ladi. O'zim ayta qolaman. Hammasi tugagandan keyin aytaman. Jengiz. Jahling chiqmadi, to'g'rimi? Ajrashishga rozi bo'lding. Eshan. Rozi bo'lmagan o'zingsan. Shuni sezmayapsanmi? Men sendan voz kechdim. Lekin seni Jahling chiqmadimi erginam deyotgan ekansan. Sud kuni o'sha yerda bo'lsang bas, Jengiz. Meni sog'indingmi? Temmuz og'ayni, kutgan nonimiz pishibdi. Tefo. O'sha. Kelsang qanday yeyishni o'ylab ko'ramiz. Ha, aytgancha, kela yotib shu bolani izidan odamlaringni jo'nat. Vaqt ham pul. Endi kelyapman demoqchimisiz? Tugadimi demoqchi edim. Ajrashdingmi? Sudga oz qoldi. Jengiz muammo chiqarmasa albatta. Demak, men qaytganimda boshi ochiq ayol bo'lasan. Shunga harakat qilyapman kenan. Xo'p. Ko'rishguncha. Shoshmang, shoshmang. Bu nimasi endi? Nima? Buni aytaman, gaplaringiz o'zgarib qoldi. Meni sevganingiz shumi? Ketganingizdan beri menga faqat ajrashdingmi deb qo'ng'iroq qilyapsiz. Eshon. Eshon demang menga. Endi nuqul balanddan kelyapsiz. O'zingizni boshlig'imdek tutyapsiz, mehrdan umuman darak yo'q. Men sizga ko'ngil qo'yganim uchun ajrashyapmanmi yo bo'lmasa majbur bo'lganimdanmi? Kenan, ajrashdingmi? Ming bor uzr, ajrasha olmadim, Kenanbek. Qachon boshi ochiq ayol bo'lasan? Eshon. Agar voz kechgan bo'lsangiz, men ham voz kechdim, Kenan. Men bilan bunaqa sovuq ohangda gaplashmang. Tugadimi? Tugadi. Nima qilasiz? Menga tahdid qilasizmi? Gapimni eshit. Seni boshqa birov bilan baham ko'rishga toqatim yo'q. Sensiz bir kecha uxlashga ham chiday olmayman. Sensiz uyg'onadigan bir kunga ham sabrim yo'q. Bari bitsin, yoningga boray deyapman. Seni sevaman. Aqldan ozay deyapman. Telbalan yapman. Bo'ldimi? Go'shakni qo'yapman. O'zanbek, salom, men Eshon atayman. Kelishuv asosida ajrashish bayonnomasi tayyorlay olamizmi? Menga hech narsa kerakmas, hammasi Jengiz beyda qolishi mumkin. Tavakkal qilmaylik. Birinchi suddayoq hammasi tugasin, tezroq tugasin. Xotinim qayerda, xotinim Azat? Nima? Nima bo'ldi? To'xta, to'xta. Qo'llarim un, to'xtab tur. Nima bo'ldi? Men otaman hayotim, bolani ushladim. Voy, qo'y senchi, tarbiyasiz. Yo'q, unaqa emas. Odam tayyorlayapmiz degan ma'noda. Kuchga to'layapman, Azat, dovruq qozonaman. Eshit, aytsam ishonmaysan. Ezel, keldingmi? Oz qoldi lekin. Tugatib boraman. Hamma yoq tinchmi, shunga qo'ng'iroq qilay dedim. Xabarni eshit, xabarni quloq sol aytyapman. Ovozini chiqarib qo'yaman, ikkingiz ham eshiting. Azat, sen ham eshit. Tefa ukangiz bugun boshliq bo'ldi, boshliq. Qanaqasiga? Shunday,
Tefo bugün odam o'ldirmadi, uka. Odamga o'xshab gapini o'tkazdi. Buyruq olmadi, buyruq berdi. Aslida men bob ish edi, lekin unga bor uka, o'zing gaplash, o'zing bitir, o'zing hal qil dedim. Borib hamma ishni qoyillatib bajardi, zo'r hal qilib keldi. Endi buyruqni eshitadigan Tefo yo'q, buyruq bajaruvchi Tefo yo'q. Bundan keyin boshliq Tefo bor. Qalay? Nima? Xo'sh. Nima bo'lyapti? Xursand bo'lmadingizmi? Xursand bo'lishga xursandman. Sal ertaroq emasmi, Ali aka? Oyey, kayfiyatim juda chog'ida. Ali nega jahling chiqyapti? Biz uni o'ylaganimiz uchun aytyapmiz. Har holda Tefo ta'sirchan bola, ko'ngli yumshoq. Bu ishlarini deb qiynalib qolmasin deyapman-da. Boshliq deyapsan, keskin qarorlar chiqaradi. His tuyg'uga berilmaydi, to'g'ri yo'l tutadi. O'tmishini eslab ko'r, Ali aka. Avval ham qilishi kerak bo'lgan ishni qila olmagandi. Esladingmi? Gapimni eshit, uka. Azad sen ham eshit. Tefo meni sodiq do'stim. Tushunarlimi? Tefoni yerga ura ko'rmang. Axir o'zing mendan yaxshiroq bilasan. Bu bola biz qilayotgan ishlarda eng dadil, eng jiddiy odam. Cho'rtkasar Alining chig'irig'idan ham o'tdi. Yana nima? Nega yana tayyorlansin? Yana nimani kutadi? Bugun unga atalgan kun. Men Tefoga ishonaman. Bor gapim shu. Jahl qilma, aka, keyin o'zi xafa bo'lmasin deyapman. Lekin sen tayyor desang, deyapman. Bo'ldi, unda qutlug' bo'lsin. Endi go'shakni qo'yaman. Yana nimadir bormi? O'zing qachon kelasan? Aniq masala, aka. Har lahzada yoningizda paydo bo'lishim mumkin. Salom. Fe'li chatoq erim meni. Biz seni do'stingni yomonladikmi? Yomonlamang. Yomonlamadik. Biz ham uni yaxshi ko'ramiz. Faqat ertami dedik. Ertamas. Men nima qilayotganimni bilaman. O'zimni erimga gap yo'q tilab olgan erim. A? Tefo amaking meni hech qachon uyatga qo'ymadi. Yurish turishi ozroq o'zgarmadimi? O'zgardi. Ermaklari ancha o'zgardimi? Ozroq shunaqa ham bo'ldi. Mashinam kecha shu yerda edi. Aka, Tefo aka, meni Ali aka jo'natdi. Sen kimsan, mashinam qayerda? Aka, endi mashinangiz menman. Qo'ye. To'g'ri, ozroq beg'am bo'lib qolsa-da, erkalansa-da, ishon, Tefo hammasiga loyiq edi. Tefoga o'xshagan odamlar sira o'zgarmaydi va hamisha avvalgidek bo'lib qolishadi.
Rasam qalay, orqada qulaymi? Nima, nima qilay? Menga shunisi qulay. Xavotir olma, restoranga yetganda almashib olamiz. Shabo, endi o'rganyapman. Oho, xush kelibsiz aka. Ha, sen haqingda ham unutmadim. Klubga ertaga boraman, esimda turibdi. Kam bo'lmang aka. Ochiq esingizda turganiga. Hammasi tayyormi? Tayyor aka. Nima bo'ldi? Hech narsa, ish yuzasidan. Ichkariga kirdi. O'g'ayna. Bizga bitta ichimlik olib kel. Lekin meni shu go'zal xonim afandi yonida xijolat qilma. Xo'p bo'ladi afandim. Shebo, men ovqatni qo'limga ilingan sanchqi bilan yeyman, lekin chaqni chiqmasin. Devo. Labay menman. Men juda baxtliman. Bu hali hech narsa emas, Shebnam. Hali ko'p narsalar bor. Menga shunisi ham yetadi. Ammo hali ko'p narsa bor desang, bunga qarshiligim yo'q. Yana nimalar bor ekan? Balki o'z uyimiz bo'lar. Balki bir kuni o'z ishimiz bo'lar. Men dalxolimiz bo'lishini xohlayman. Sen nimani xohlasang shu bo'ladi, Shabnam. Tefo, tefo bey bo'ladi. Aslzoda xonim bo'lasan. Yaxshi. Uyingda nima desang hammasi bo'ladi. Yugurish yo'lakchalari kerakmi-di? Senga shuni ham olib beraman. O'zim olib bo'ldim usizim. Yaxshi qilibsan. Katta televizorlardan olaman. Keyin birga ko'rgazmalarga boramiz, rasmlarga tushamiz. Ajoyib. Jon deb boraman. Esimda turibdi usizim. Rasmlarimizni mehmonxonamizga qo'yamiz. Keyin kattakon hammomimiz bo'ladi, jacuzzi ham qo'ydiramiz. Keyin yotoqxonamiz. Yotoqxonamizning shiftida ko'zgu bo'ladi. Jinni voy. Keyin yana bolalar xonasi. U yerda bolalarimiz uxlaydi. Nima deysan? Defo. Shabo, sen xato o'sha jinchalib ketgan bola bilan ham chiqishib olding. Defo. Shabnam, yugurish yo'lakchasi bor ekan, 2 oyda avvalgi holingga qaytasan. Shoshmay tur. To'xta. Keyin enaga ham yollayman. Bir o'zingga tashlab qo'ymayman, seni charchatmayman. Qolaversa bizni bolamiz zamonaviy bo'lib bo'lsa. Defo, gapimni eshit. Eshitmayman, quloq solmayman. Quloq solsam yo'q deysan. Quloq solmayman. To'g'ri. Bilasan, sen ishing xatarli. Men ham farzandli bo'lish uchun hali ancha yoshman. Keyinmi? Unaqa emas. Hozir. Hoziroq bo'lsin. Sen bilan biz ota-ona bo'laylik. Rostdanmi? Tefo, sen meni bor yo'g'imsan. Sen meni oilamsan. Ha? Hozir bo'lsin. Hoziroq farzandli bo'lsak deyman. Nima bo'ldi? Noto'g'ri gapirib qo'ydimmi? Hoziroq bo'lsin dedim-ku. Yo'q, vaqtdan xursand bo'lganimdan yig'layapman. Ey xudo, avval kecha vaqtdan yig'lamagandim, demak shunaqa bo'lar ekan. Labbay efendim, boshlaylik mi? Xo'p bo'ladi. Yoqimli ishtaha. Hozir aytish qiyin bo'lgan joyga keldik. Lekin sen... Rahmat. Chortkesar Alini o'g'lisan. Bilishing kerak. Yo'q. Yo'q, bunday qila olmaysan. Bizni o'ldirishdi, barbod qilishdi, Derya. Iltimos, bunday qilmang, yolvoraman, iltimos qizimga qo'l tekizmang. Tefo. Ketdik hayot. Tefo akanga
Qanday yomonlik qilganimni bilishing kerak. Biz ketyapmiz. Tefo, yurib ketdik. Yana kelinglar, Tefo bey, xayrli kun. Haydovchiga qo'ng'iroq qil. Shuna qilish kerak-a? Hozir. Qo'ng'iroq qilaman. Bir daqiqa. Ali aka, Shabnam bilan gaplashdim, masala hal. Hal bo'ladi albatta. Seni topib olgan. Senga o'xshaganlar boshqa topilarmidi, o'zing tushunib ol. Azat. Telefonlaran tayyormish. Aka, unga nega aytyapsiz? Kim bilan gaplashyapsan? Yo'q, hech kim, ish bo'yicha. Ha. Aliga salom ayt. Aqalli xursand bo'lishdimi? Yo'q, men nega qanday bilib qolding? Ali aka, masala hal, to'y bo'ladi. Yo'q. Obbo. Menga ber. Tefo, biznikiga keling, o'yin o'ynaymiz. Yo'q, menman. Yaxshi, sizlar biznikiga keling. Kelsin, kelsin. Xo'p, mayli, kutamiz. Mashinada kutishabman. Men hozir kelaman. Bu yoqqa kel. Kel. Aydin. Kechirasizlar. Bu odam sizlarga nimadir qildimi? Uzr. Men Tefoman. Tefozayim. Tefo bey. O'sha Tefo bey sizmisiz? Keyinroq bafurja gaplashamiz. Xotinim tashqarida kutyapti, havo sovuq. Nima gap? Qarz undirmoqchimi? Meni qarzim emas. Chin so'zim, meni qarzim emas. Qizimizni iziga tushgan. Ertaga deyapti. Qayoqqa yashirsang ham qizingni topaman dedi. O'zi ham juda chiroyli ekan dedi. Ey xudo. Ularning orqasida kim turibdi? Kimning odami ekan? Ismi haligi Rizo. Uni hamma Temiz Rizo. Sen nega yordam bermoqchisan? Senga nima kerak? Buni keyin gaplashamiz. Hozir uyingizga ketinglar. Xavotir olmang. Ertaga qizingizni maktabdan o'zingiz olasiz. Tefo bey. Men sizni bilaman. Lekin nimadir bo'lsa, hammasi chappasiga ketsa, jabrini biz tortamiz. Bizning ishimiz janjal chiqarish emas. Janjalga yo'l qo'ymaslik. Menga mashina kalitini bering. Tefo hali kelmadi. Menga qo'ng'iroq qildi xonim. Shabnam xonimni uyga tashlab qo'y, men keyinroq boraman dedi. Yo, tavba. O'sha ahmoq shu yerga keladimi? Keladi. Yolg'iz keladimi? Ha. Nega? Chunki katta odam bo'ldi. Aka. Uyga bordingmi? Aka, Temiz Rizo degan odam bor edi, esingizdami? Bizga ham osilgandi. Ha, esladim. Nima bo'ldi? Dazmonni o'shanga qildirasanmi? Yo'q. Aka, u qing'ir ishlarini do'konida hal qiladimi? Balkim. Nega so'rayapsan? Aka. Tefo, yordam ber, iltimos. Azat? Azat, nima bo'ldi? Yarim soatdan beri adashib yuribmiz. Bu hech narsa demayapti, g'urur osmon. Sen uyingni topolmayapmiz. Yo'q, topdim. Gapiraverganingga ko'chalarni adashtirib yubordim. Sen bilmaydigan bir gapni aytaymi? Kimdandir so'ra? Bo'pti. Tushuntirib yubor, Tefo. Bo'pti, bo'pti aka. Hozir sizga manzilini jo'nataman. O'zingga ham nimadir deyotgandingiz. Nima gap? Nimadir kerakmidi? Yo'q. Tefo, nima bo'lyapti aka? Qandaydir ish bormi? Aka. Tefo bey, o'sha Tefo bey sizmisiz? Hech gap yo'q aka.
Hammasini o'zim hal qilaman. Nimani hal qilasan? Uka, bilib qo'y, oila deyapman. Boshqa xato qilmaymiz deyapman. Ularni esimda, aka, esimda. Xotirjam bo'ling, hammasi o'zimga tan. Sizlar borib turinglar, men ham keyinroq boraman. Azatga ayting, hamma narsani yeb qo'ymasin, menga ham osroq qoldirsin. Rahmat, ey, gapingni eshitdim. Eshitdim. Qizg'anchiq. Tefo amaking 15 yil buyruq bajaruvchi bo'ldi. 15 yil ishora qilishdi. Otib tashladi. Keyin bir kungina Tefo bey bo'ldi. Chiday olishmadi. Yer tishlatishdi. Mana men topdim. Ke, xudo topdim. Topdim, topdim. Kela, kela, kela. Qo'yil, pizza ber, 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 ber. Nima qilyapsan? Sen ham yeysanmi? Men ham yeyman. Men buyurtma qildim. Axir yemasding-ku? Iya. Voy, nega yemas ekan? Uyni yeb qo'yding, uyni ol, ol. Nega hali ham tirikman? Nega bog'lab qo'yishmadi? Nega qurolsiz emasman? Chunki sen menga xavfli emassan. Chunki sen hech narsada yetarlicha yaxshi emassan. Sen faqat bir narsada yaxshisan. Tefo zaim. Yaqinlaringni o'ldirishga ustasan. Ali. Sening chali akang seni qutqargani keladimi?
Belki o kirganingni eshitsa kelar. Nima u? Nima u? Nima u o'zi? Nima u? Nima o'zi? Bilib qo'y, bu begona so'z. Begona so'z. Shunday qilsa bo'ladi. Bo'lmaydi, hech qachon bo'lmaydi. Boshqa so'z top. Axir, qanaqasiga bo'lmaydi? Do'q o'ynayapman u. Yo, tavba. Sevgiling qo'ng'iroq qilyapti. Sevgiling qo'ng'iroq qilyapti, sen emas. Alina. Ha, endi shu bolaga ham rashq qil meni. Hazlingni qarayu. Alo, ukam qayerdasan? Meni bular bilan tashlab ketding. Alo. Defo. Defo, gapir. Uka, birozdan keyin ketamiz. Qanaqa mezbonsan o'zi? Bo'l, gapir. Nima balo, tentakmisan? Uyini yoniga bitta odam qo'y. Aka! Aka! Hayot kutilmagan sovg'alarga to'la. Bu men uchun ham birinchisi, Tefo. Birinchi marta kimnidir o'ldirganimdan zavqlandim. Mashinani olib keling. Xo'p, bu nima degani? Yig'ilmoq nima degani? Y harfini olib tashla u yerdan. Telefon o'zi bosilib ketgan shekilli. Qara, endi xabar jo'natibdi. Hozir boryapman, ketib qolmanglar. G'irom o'ynama. Yana qaytarib ol. Qanday olaman? Yig'ilmoq degani nimasi? Seni harflaring bilan bo'lyapti, menikida bo'lmayapti, topolmayapman. Shoshma, o'zim qarayman, hozir. Yo'q, yo'q. O'g'limizdan kelsa bo'lib qolmasin. Ozroq chigilimni yozay. Kim u? Yutqazib bo'lding, hech narsa chiqmayapti. Ozroq shoshma, Shebo. Azad. 3 haftadan so'ng. Urushning o'rtasida Tefo amaking bilan juda ajoyib kunlarni boshdan o'tkazdik. Chunki Tefo amaking, Tefo meni bu hayotdagi eng yaqin do'stim edi. Lekin men uni ismini bugun senga berdim, o'g'lim.
Çünkü Tefo amakin, oğlum. Tefo, oşa kunu kırxona yanıda halok bo'lmadı. Çünkü bugün onu canını özüm aldım.